O'quvchi yoshlarni bo'sh vaqtlarini mazmunli tashkil etish, ijobiy tashabbuslarni qo'llab-quvvatlash, maktabdagi ishlab chiqarishni rivojlantirish, o'quvchilarning ijodiy ishlari sotuvini yo'lga qo'yish, tadbirkorlikni boshlang'ich sir-asrorlarini hamda halol mehnat orqali qo'shimcha daromad topishni o'rgatish maqsadida Kukun tuman Barkamol avlod bolalar maktabida ijodiy ishlar ko'rgazmalari yarmarkasi namoyishi va sotuvi yana bir bor tashkil etildi. Hunarmandchilik va qo'l mehnati yo'nalishi bo'yicha yarmarkada 8-mart Xalqaro xotin-qizlari bayrami munosabati bilan qo'l mehnati, o'zbek ayollar kiyimlari va taqinchoqlari, tasbihlar, izolondan tayyorlangan gullar, turli guldastalar, sovunli gullar, yumshoq o'yinchoqlar, milliy qo'g'irchoqlar, uy ro'zg'or buyumlari, turli xildagi mazali pishiriqlar va boshqa ko'rgazmalar sotuvi amalga oshirildi. Hammamizga ma'lumki, 2024-yil yoshlar va biznesni qo'llab-quvvatlash yili deb nomlandi. Shu munosabat bilan Kogon tuman Barkamol avlod bolalar maktabida ijodiy ishlar sotuvi yana bir bor yo'lga qo'yildi. Bu yarmarkani tashkil etishdan maqsad o'quvchilarimizni ijodiy tashabbuslarini qo'llab-quvvatlash, tadbirkorlikka yo'naltirish, qo'shimcha daromad topishga ko'maklashishdan iborat.